Assalomu alaykum. Boy, yaxshimisiz? Ism familiyangiz? Aka, men Yusuf Ulug'bek kitobdan kelganman. Mana Ko'kdalda mani 13 million 5 so'mga mana shu motosikl oldim. Juda zo'r motosikl ekan. Narx-navori ham juda arzon. Aha. Bemalol kelib xarid qilishlaringiz mumkin aka. Kitobdagi mana oldim. Juda arzon narxlari ham, yurishi ham, minib ham ko'rdim. Mani kelib ko'ringizlar. Kitob shaharga umuman Ko'kdalaga juda arzon ekan shu. Bizlar shaharga turibdi, 17 million turibdi akalar. Ha. Ko'ringizlar. Joyidan olasizlar, joyidan minib kelasizlar. Dokumentda hamma. Sizlarda 17 million so'mmi bular? Ha. A bizlarda mana shu 13 million 500 dan Rahmat sizlarga, shunday qilib beraveramiz, nechta kerak bo'lsa. Kattakon rahmat sizlarga. Sog' bo'linglar akalar. Ana kimga shunaqa mototsikllar kerak bo'ladigan bo'lsa, mototsikllarimiz bor mana magazinimiz. Mana bunaqa yuk tashish mototsikllarimiz ham bor. Mototsikllarimiz narxi 18 million 500 va 200 lik radiatorli mototsikllarimiz narxi 25 million 500. Qolgan mana 250 lik 2.20 ga 1.40 lik mototsikllarimiz 29 million so'mdan va suvsiz 250 mototsikllarimiz 25 million 500 da mana. Va qo'shcha balon so'raganlarga qo'shcha balon mototsikllarimiz, mana balonlari 2,5 tonna yuk ko'taradigan mototsikllarimiz narxlari 31 million so'mdan. Va inshaalloh mototsikllarimiz mana inshaallohimiz 29 million so'mdan mototsikllarimiz chiroyli narxlarda. Mana resorlari ham baquvvat, o'sha 1,5 tonnani bu ko'tarishga moslashgan, 1,5 tonnani inshosi to'kishga moslashgan, ya'ni ko'tarib ag'darib berishga. Ramalar profillari ham baquvvat mana. Ramalari ham, stallari ham normalni. Stallari 6 bo'ladi. Zapas balon qo'shimchasida domkrat, balon ключ, kaskalari bor. Va bizlar manzilimiz 7 tondamiz. Bu tomondan kelish Samarqand, bu tomonga ketish Surxondaryo, Qashqadaryoga o'tib ketishda. Magazinimiz mana Elza degan magazin. 3 ta 7 ni ro'parasida. Kelaversalaringiz, pastdagi nomerlarga telefon qilsangiz 100% 24 soat aloqadamiz. Chiroyli narxlarda qilib beraveramiz. Kimga kerak bo'ladigan mototsikllar bo'lsa.